assalom bo'lishi shart. Agarda sizning chiqishingiz 20 daqiqadan ko'proq bo'lsa, demak bu fojia. Masalan, mana shu qiz. Shunga men qarayman-da, biz siz bilan o'qilgan kitob bo'lmasligimiz kerak. Keyin albatta o'ngga yoki chapga yoki yana o'sha chiroyli qizga qarab siyosatda menimcha eng kulgili hazillar bor. Shaxsan men uchun. Agarda mana shu qoravoy bilan ingliz tilida gaplashmoqchi bo'lsangiz, demak bizni markazimizga keling. Bu kimni kuldirmoqchi bo'lgan bu odam? Men hozirgacha tushunganim yo'q. Sizlarni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Qanaqasiga xursandsiz? Siz bizga qaramayapsiz-ku, qog'ozga qarayapsiz-ku. Biz aynan notiqlik sanati bo'yicha eng asosiy 5 ta yo'nalishlarni bilamiz. Eng birinchi masala siz biror chiqish qiladigan bo'lsangiz, bu o'zingiz uchun bilib olishingiz kerak. Nimani siz auditoriyaga yetkazib bormoqchisiz? Agar o'zingiz uchun bilmasangiz, bu narsani keyinchalik hech qachon bila olmaysiz. Agarda oxirgacha tushunmayotgan bo'lsangiz, o'zingiz uchun tezis plan konspekt sifatida yozish kerak. Lekin bu ham asosiysi emas. Eng asosiysi bu chiqish. Chiqqan paytda ba'zida bir assalomu alaykumga sehrli va brilliantdan iborat bo'lgan 10-15 sekundni yo'qotib qo'yishimiz mumkin. Assalom bo'lishi shart. Lekin assalomdan oldin birorta sitata, aforizm yoki hazil bo'lsa, nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Chunki har birimiz eng birinchi 50 soniya davomida lektorga qiziqish bilan qarab turamiz. Keyinchalik agarda mana shu qiziqish 1 daqiqa ichida bo'lmasa, biz bu qiziqishni yo'qotib qo'yishimiz mumkin. Yaqinda Davlat statistika markazida ma'ruza bilan chiqdim va meni taklif qilishgan paytda ma'ruzamni assalomdan oldin shunday gaplar bilan boshladim. Amerikalik yozuvchi Mark Twainning gapiga ko'ra, dunyoda 3 turdagi yolg'onlar bor. Birinchisi oddiy yolg'on, ikkinchisi bu ochiq yolg'on, uchinchisi esa bu statistika. Assalomu alaykum, hurmatli Davlat statistika qo'mitasini xodimlari. Shundan keyin men butun auditoriyani o'zimga jalb qilib oldim va keyinchalik juda qiziqarli ma'ruza o'tdi. Demak, eng birinchi sir biz bilib olishimiz kerak, nimadan boshlashimiz kerak, qanday boshlashimiz kerak va o'zimizni ma'ruzamizni mohiyatini tushunib yetishimiz kerak. Ikkinchisi bu sitata va aforizmlar. Lekin bu yerda juda ehtiyot bo'lish kerak. Bu yerda asosiy 3 ta qoida bor. Mana shu ikkinchi sirni ichida. Siz keltirayotgan sitata bilan siz o'zingiz rozi bo'lishingiz kerak. Agarda o'zingiz mana shu sitataga qarshilik bildirayotgan bo'lsangiz, lekin sahnada bu narsani aytayotgan bo'lsangiz, demak sizda samimiylik yo'qoladi va auditoriya sizga ishonmaydi. Ikkinchi qoida. Mana shu sitata qisqa bo'lishi kerak. Fyodor Dostoyevskiy, bilasizlar, agarda kitobni o'qigan bo'lsangiz, Idiotni yoki Преступление и наказание, u hamisha bir varoq, ikki varoq qilib bitta gapni yozardi. Shunaqa sitatalar borki, bir varoq ikki varoqdan iborat. Bunaqa sitatalarni keltirmanglar, iltimos. Chunki har qanday bo'lgan chiqish juda ham yaxshi, aynan 555 sekund bo'lganligi, chunki Winston Churchill, ya'ni 2-chi jahon urushida Buyuk Britaniyaning bosh vazirini yaxshi gap bo'lgan. Agarda sizning chiqishingiz 20 daqiqadan ko'proq bo'lsa, demak bu fojia. Demak biz bilib olishimiz kerakki, aynan o'zimizning chiqishimizda biz shunday sitatani keltirishimiz kerakki, unchalik uzun emas. O'zimiz bu sitata bilan rozimiz va eng asosiysi mana shu sitataga kerakli bo'lgan vaziyat muhitni yaratib qo'yish. Ya'ni o'sha vaziyatga qarab sitatani keltirish kerak. Keyingisi bu pauza. Agarda siz kerakli pauzani qilmaydigan bo'lsangiz, demak auditoriya sizni hech qachon tinglamaydi. Chiqqaningizdan keyin tez deyla boshlab qo'ymang. Chiqib auditoriyada eng chiroyli ko'zlarni topib, masalan mana shu qiz. Shunga men qarayman-da, o'zim aytmoqchi bo'lgan birinchi gapimni aytib olaman-da, keyin esa auditoriyaga qarab o'z fikrlarimni aytishni boshlayman. Shundagina sizni lektsiyangiz yoki ma'ruzangiz juda ham qiziqarli bo'lishi mumkin. Aynan pauzada shunaqa sir borki, mehmon o'zi bilan olib kelgan mana shunday chiroyli vaziyat. Nima uchun? Chunki biz siz bilan o'qilgan kitob bo'lmasligimiz kerak. Biza yarmi o'qilgan va ikkinchi yarmini juda ham o'qitirishni xohlagan kitob bo'lishimiz kerak. Butun hayotimiz davomida. Eng qiyin va men eng yaxshi ko'rgan sirlarimdan biri bu yumor.
hazil. Lekin hazilni bilan ehtiyot bo'lish kerak. Nima deb o'ylaysizlar? Qaysi hazillarni, qanaqa mavzudagi hazillarni biz hech qachon qo'llamasligimiz kerak? Qanaqa mavzu bor? Birinchisi. Din. İkincisi. A? Shaxsiyat, to'ppa-to'g'ri. Uchinchisi. A? Siyosatda menimcha eng kulgili hazillar bor. Shaxsan men uchun. Yo'q, uchinchisi bu odamni millati, ya'ni uni kirib chiqishiga qaratilgan hazillar. Masalan, yaqinda bir men forumda qatnashdim, u yerda bir tadbirkor chiqib, demak, bir necha bor, demak, ingliz tilini o'rganish bo'yicha markaz rahbari ekan. Shunda katta afishani ilib qo'ydi-da, mana markazining nomi va afroamerikalik yigitni mana shunda rasmi. U yerda yozib qo'ygan. Agarda mana shu qoravoy bilan ingliz tilida gaplashmoqchi bo'lsangiz, demak, bizning markazimizga keling. Menimcha, agarda bilasizmi, agarda bu narsa Amerika Qo'shma Shtatlarida bo'lganda 10 yil qamoq bo'lardi. Mumkin emas bunday hazillar. Bu kimni kuldirmoqchi bo'lgan bu odam? Men hozirgacha tushunganim yo'q. Har qanday hazilga ehtiyotkorona munosabat bo'lish kerak. Va bundan oldin aytib o'tgan mavzularni cheklab o'tgan holda. Eng asosiysi hazilni shunaqangi universal bo'lish kerakki va mavzuga taalluqli bo'lish kerakki, je hamma kulvormasa ham, lekin hech bo'lmasam 90% odamlar kulvorishi shart. Keyingi sirimiz va bu sirri juda ham ahamiyatli tomoni shundan iboratki, bu o'qish. Bilamiz, Sovet ittifoqidan xususan menga yoqmagan narsa, bu ko'plab odamlar chiqib televizor orqali mana shunday o'qib bizga sizlarni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Qanaqasiga xursandsiz? Siz bizga qaramayapsiz-ku, qog'ozga qarayapsiz-ku. Sizning qora ko'zlaringizga qarab men muvaffaqiyat, baxt va omadni sezib turibman. Qayerda o'sha ko'zlar? Qog'ozdami? Biz universal inson emasmiz. Biror narsa esimizdan chiqib qolishi mumkin. Mana bunda shpargalkalik qilishimiz mumkin, lekin esimizdan chiqib qolgan paytda chiroyli qarab qo'yishimiz kerak. O'sha chiroyli qarab qo'yishni men sizlarga o'rgataman. Gapiryapsizlar, gapiryapsizlar va misol esingizdan chiqib qoldi. Misol bu yerda yozilgan. Qanday qilish kerak? Hozirgi kunda dunyo bo'yicha 5 ta eng muvaffaqiyatli ichki yalpi mahsulot bo'yicha davlatlar bor. Ulardan eng dunyoga o'z nanotexnologiyalar bilan taniqli bo'lgan davlat Yaponiya. Yaponiyasidan chiqib oldi, lekin men bu yerdan qarab oldim. Qanday qarashim kerak? Qaragan paytimda hech qachon o'qimasligim kerak. O'qib oldimmi? Keyin albatta o'ngga yoki chapga yoki yana o'sha chiroyli qizga qarab keyin Yaponiya davlati. Yaponiya davlati degan narsa bo'lmasligi kerak. O'qishi ham siri mana shunday iborat. Siz esingizdan chiqib qolganligini faqat siz bilishingiz kerak, Xudo bilishi kerak, boshqa hech kim. Bilintirmaslik bu eng asosiysi. Va eng oxirgisi bu Winston Churchill aytganlaridek, qanchalik sizning ma'ruzangiz zerikarli bo'lishiga qaramasdan, lekin oxiri hamisha juda chiroyli bo'lishi kerak, major bo'lishi kerak. Mana shu sirlarni men juda bir mashhur orator va speechwriterdan oldim, James Humes. Bu kitob agar o'qimagan bo'lsangiz, oratorlik sirlari degan kitob. James Humes o'z vaqtida Amerika Qo'shma Shtatlarining 5 ta prezidentini speechwriter bo'lgan, Nixon, Eisenhower, Ronald Reaganlarni. Demak, batafsil ma'lumotlarni o'sha kitob bo'yicha o'qishinglar mumkin va u aytadiki, har qanday bo'lgan, hattoki eng qo'rqinchli fojia bo'yicha ma'ruza bo'lgan bo'lsa ham, lekin eng oxirida albatta chiroyli tugatish kerak. Yoki hazil bilan, yoki bir pozitiv niyat bilan, shundagina agarda ma'ruzangiz muvaffaqiyatsiz bo'lgan bo'lsa ham, u muvaffaqiyatli bo'lishi mumkin. Eng asosiysi, har qanday ma'ruzaning oxirida optimizm bo'lishi shart. Biz optimistlarmiz-ku. Qolaversa, Amerikaning mashhur yozuvchisi Ernest Hemingway yaxshi gap bo'lgan. Bu dunyoda optimistlar samolyotni ixtiro qilishgan, pessimistlar esa parashutda. Salomat bo'linglar.